tungi navbatchiligimiz davomida bir emas, ikki emas, balki 3 nafar bolalarning kuyish jarohatini olib shifoxonaning reanimatsiya bo'limida yotganligiga guvoh bo'ldik. Shu o'rinda yana bir bor yosh onalarni ogohlikka chorlab qolamiz. Hammomda kirlarni yuvayotgan onasining oldiga borib, dastyorlik qilishga uringan bu 2 yoshdan endigina oshgan qizaloq kutilmaganda tog'oradagi qaynoq suvga o'tirib qolgan. Natijada esa bola kelgandagi ahvoli og'ir darajada og'riqqa reaksiyasi va o'sha shok 2 darajasida ahvoli og'ir darajada olib kelingan. Bizlar og'riq qoldiruvchi va og'riqlantiruvchi chora-tadbirlarni amalga oshirdik. Shok holatidan chiqardik. Hozirgi holati stabil og'ir holatda. 25% kuyish jarohatini olgan. Bolani o'ng dumg'aza sohasi va chov sohalari, ikkala oyoq va ikkala qo'l sohalari kuyish jarohatini olgan. Shuningdek shu tungi navbatchiligimiz o'zida 2 va 3 yoshli atrofidagi yana 2 nafar bola kuyish jarohati bilan kelgan. Ularning ahvoli ham hozirda og'ir stabil holatda. 8 dan 8 gacha 12 soat davom etgan yana bir tungi navbatchilik o'z nihoyasiga yetdi. O'tgan 12 soat vaqt oralig'ida e'tiborimizni tortgan holatlarga birgalikda guvoh bo'ldik. Agar siz ham Millar posta ko'rsatuvining keyingi sonida ko'rsatuvimiz qahramoniga aylanib qolishni istamasangiz, o'zingizni va yaqinlaringizni, ayniqsa yosh bolalaringizni ehtiyot qiling.